Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz azizlar. Sizdan kelgan izohlarga qarab video qilishda davom etyapman. Bugun sizga uy sharoitida yo'talni qanday qilib davolash mumkin shu haqida aytib o'taman. Yo'talni har xil turi bor. Tuberkulyoz, pnevmoniya, bronxit kasalliklaridan kelib chiqqan yo'talni uy sharoitida davolaymiz. Bu uchun bizga bir dona sholg'om kerak. Sholg'omni mana pishirib, tozalab oldim, tayyor qilib. 200 gram qaynagan sut kerak. Sut qaynatilgan, sholg'om ham pishirilgan. Endi bundan ichimlik tayyorlaymiz. Sholg'omni bo'laklarga bo'lamiz. Mana shuncha bo'lak. Buni vilka yordamida maydalab olishingiz ham mumkin. Men blenderdan foydalanyapman. Kokteylga blender yaxshi. Boyagi 200 gram sutimizni ustidan solamiz. Endi buni maydalab olamiz blender yordamida. Mana kokteylimizni blenderdan o'tkazib oldik. Siz oddiy vilkada maydalashingiz mumkin, chunki sholg'om pishgandan keyin yumshoq holga keladi, bilasiz. Oshqovoqqa o'xshab. Mana sholg'om kokteylimiz tayyor bo'ldi. Qarang qanday ko'pirib chiroyli bo'ldi. Mana azizlar, menda imbir bilan limonli asal bor, naturalniy. Mana shundan qo'shaman 1 choy qoshiq. Sizda imbir bilan limonli asal bo'lmasa, oddiy naturalniy asaldan foydalanishingiz mumkin. Yoki bunga oddiy asal bilan imbir limon suvidan ozgina qo'shishingiz mumkin. Yoki asalni o'zini qo'shsangiz ham bo'ladi. Chunki imbir shamollashga juda yaxshi, limon bilan birlikda immun tuzumini ko'taradi. Mana shunday kokteyl tayyorlab olamiz azizlar. Mana ko'rayotganingizdek qo'yiqgina kokteyl bo'ldi. Mana shunday kokteyl tayyorlab azizlar, kechga yotishdan oldin 1 stakandan ichamiz. Ko'k yo'talni yumshatib, balg'am kelishiga, yo'talni davolashga yordam beradi. Sholg'om shamollashlarga, revmatizm, bo'g'in kasalliklariga ham juda ham foydali azizlar. Agar organizmda qanaqa shamollashlar bo'lsa, mana shunday uy sharoitida sholg'om kokteyldan tayyorlab foydalanishingiz mumkin. Blender bo'lmasa nima qilamiz deb yozadiganlar bo'lishi mumkin. Blender bo'lmasa, sutga sholg'omni vilka yordamida ezib, mana shunday ichishingiz mumkin azizlar. 1 choy qoshiqcha asal solasiz, aralashtirasiz. Ozgina imbir yoki limon bo'lsa solishingiz mumkin, bo'lmasa mana shunday asal, sholg'om, sutni uchovini aralashtirib, ichimlik tayyorlab, har kuni yotish oldi ichasiz. Juda ham yaxshi, foydali. 1 hafta ichasiz, o'zingiz natijasini ko'rasiz azizlar. Yo'talingizdan butunlay qutulasiz. Albatta uy sharoitida foydalanib ko'ring azizlar. Bo'g'in kasalliklariga ham foydali sholg'om. Bo'g'in kasalliklarida sholg'omni qirg'ichdan o'tkazib, og'rigan joyiga kompress qilib qo'yishingiz mumkin. Og'riqni qoldiradi, kasallikni davolaydi. Mana shunday qilib oddiy mo'jizaviy sholg'om yordamida davolanishimiz mumkin. Bu tabobatda foydalanib kelingan usul. Azizlar, tavsiya qilaman, agar sizni yo'tal qiynayotgan bo'lsa, mana shunday uy sharoitida kokteyl tayyorlab 7 kun iste'mol qilib davolanishingiz mumkin. Ko'rasiz o'zingiz natijasini azizlar. Sholg'omni foydali xususiyatlarini azizlar Google'dan ko'rishingiz mumkin. Azizlar, mana shu yerda videoni yakunlayman. Agar kanalda birinchi marta bo'lsangiz, obuna bo'ling. Hamisha foydali videolarni ko'rib borasiz. Bugunga mana shular, keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.